Uy olishni niyat qilayotganmidingiz? Bunaqa taklif va bunaqa imkoniyat har doim ham bermaymiz. Videoni oxirigacha ko'ring, manfaatli bo'ladi. Bir inson hayoti mobaynida bitta uy oladi yoki yo'q. Ammo har kim o'z imkoniyatidan kelib chiqib xonadon xarid qiladi. Kimgadir narxni arzonligi qiziq bo'lsa, kimgadir esa uning qulayligi, premiumligi va komfortligi qiziqdir. Biz sizga biznes klass loyihamizdan, ammo arzon narxlarda taklif beramiz. Taklifimiz ikkita. Birinchisi 100% to'lovda 25% chegirma. Ikkinchisi esa 50% to'lovda 15% chegirma. Qolgan summani 1 yil muddatda bo'lib to'lash imkoniyati. Sizni tushunishingiz uchun ochiqlayman. Hozirgi kunda xonadonlarimiz taxminan 30 ta sotuvda ochiq. Ammo eng arzon narximiz 2000 dollardan boshlanadi. Siz 100% to'lovda 25% chegirma bilan oladigan bo'lsangiz, bu degani kvadratidan 500 dollar tejab qolasiz. 50 kvadratli xonadon misolida ko'rsak, 25 ming dollar imkoniyatga erishasiz. Xonadonimizni esa yilning oxirida topshiramiz. Yon atrofdan bemalol surishtirib ko'rishligingiz mumkin. 1,5 ming dollarda kvadrat metri va bu yil oxirigacha topshiriladigan biznes klass loyihani olishligiga imkoniyati yo'q. Va bu loyihani qo'lga kiritganingizdan keyin imkoniyati borki, bemalol 2000 dollardan sotish. Shunga qarab hisobingizni olaverasiz. Lokatsiyasi zo'r, premium muhit, biznes klass loyihadan har doim ham bunaqa taklif bo'lmaydi. Bu imkoniyatdan foydalanish uchun quyida ko'rsatilgan raqamlarga qo'ng'iroq qiling yoki sotuv ofisimizga tashrif buyuring. Salomat bo'lasiz. Centra Group. Siz orzu qilasiz. Biz barpo qilamiz.